Kim ekan u? Lalosh? Kim? Dodami? Nima qilyapti doda? Va, dodasi tovuqlarga yem beryaptilar-da. Shuni qara, qara deydi Lalosh. Dodamikan? Borsan ham, Lalosh. Bor. Dodani oldiga borgin. Bor. Dodasi, Lalosh siz oldingizga ketyapti, boraversin. Homma? Boraver, Lalosh. Dodani oldiga ketyapti. Doda rais buva. Ana, tovuqlar bilan tengma-teng yeydi endi. Voy, indamang. Urushdimi doda? Lalosh, sani urushdimi? Voy, nani. Dodasi qayda bordilar? Dodasi qayda bordilar Laloshni? Nega urushasiz bular? Bor, ana doda ketdilar, bor. Lalosh, bor, yeysanmi? Indamang, ozgina yesin. Bor, Lalosh, ozgina ye, xo'pmi? Chop. Bor, bor, borur. Doda indamaydilar, bor. Dodasi, indamang. Ana urushib qo'ydim. Bor, Lalosh. Bor. Ozgina yegin, xo'pmi? Tovuqlar ham yesin. Hammasini yeb qo'yma, Lalosh. Tovuqlar bilan tengma-teng ovqatini yeydi. Nimaga unaqa ekan? Kutib turadi. Qachon ovqat tegarkan deb.